Endi Fattohxon akamni boshqa hal yuqorida aytgan xopizlarimiz, xonandalarimiz o'shalarning qatorida bularni hamma ko'p eshitganman. Mungli ovozlari bilan yig'latib yuborardilar ba'zi ashlarda. Juda mungli edi ovozlari. Ta'sirchan edi. Mana shu Mullatovich Toshmahamedov deb Yunus Xori Yunus Ajabiylarni ham ovozlari juda ta'sirli odamni yig'isini keltirardi. Bayot shohlarda aytganda shifoyi vasli qadrini hajrilar bemor olandan so'r deganda ko'zimni yosh chiqib ketardi. Qaro ko'zim kelay mardum ke bevatan qilib. Bu ashvalarni biz yoshlikdan keyin yana bitta narsa aytib qo'yay vaqt ayolayotgan bo'lsam ham. Keyin men dini sohaga o'tib ketdimmi? Bu nimalar to'xtatdim. Va hatto eshitdimki ba'zi bir ulamolardan eshitdimki ashvalar aytib bo'lmaydi. Bu sohaga butunlay tark qiling. Hech ham ashvalar eshitmang ham, aytish u yoqda tursin, eshitmang ham degandan keyin ikkilanib qoldim. To'xtadim. Savodim chiqqan. Hamma diniy kitoblarni titib chiqdim. Ya'ni shu musiqa ashvalar to'g'risida nima gaplar bor ekan. Eng ishonchli kitobni topdim. Bu kim? Abu Hamid Muhammad G'azzoliy. Bundan 800 yil oldin Misrda o'tgan zot. Bu kishining kitobini hozirgacha hech qaysi to'rtta mazhab ulamolari ham rad qila olmaydi. Hammasini tasdiqlaydi. 9 bet katta kitobdan 9 betni arab tilida musiqaga bag'ishlabdilar. Musiqani shunday insonning ruhini ozuqasi qilib tayyorlabdilarki, yig'lab o'qidim. Bor ekan u haqiqat. O'shandan keyin haligi klassik ashularni eshitib yurardim, to'xtatib qo'ygan edim. Sekin maxfiy eshitishga boshladim. Tushunmaydi ko'p ahli ilmlar, ulamolar, domlalar bor, imomlar. Bu ashula bo'lmaydi deb yurishaveradi. Mana ko'ramiz jannatda. Jannatda insonni ikkita narsa ozuqalantiradi. Birinchisi Allohning jamoli, ikkinchisi mana shu ashula kuylar bo'ladi. Ana o'shanda gaplashamiz. To'g'ri. Keyin o'shanda yozib qo'yibdilarki, Imom G'azzoliyning kitoblarida musiqa, ashula 3 xil bo'ladi. Birinchisi fahsh, uyat gaplar bilan yozilgan nimalar. Bu yaxshi emas. Buni eshitib bo'lmaydi, gunoh. Ikkinchisi mana bu Alisher Navoiylarga o'xshagan ulug' shoirlarning she'rlariga bastalangan nasihat omuz ishqu muhabbat, majoziy ishq. Bilasizlar, ishq 2 xil bo'ladi. Haqiqiy ishq va majoziy ishq. Alisher Navoiylar majoziy ishq uslubida yozishgan. Haqiqiy ishqi Allohga bo'lgan. Lekin Allohga oshiqman, Allohga oshiqman deursa bo'lmaydi-ku. Shuning uchun insondan majoziy bir mashuqa ular hosil qilgan. Mashuqa. Ana o'shalarni aytaveradi-ku, o'shalarga o'ldim, qo'ydim, yo'lingga tuproq bo'ldim deyuradi-ku. Aslida Allohga bo'lgan nasib bo'ladi. Shuning uchun debdilar, bu ikkinchi turi bu joiz. Buni eshitsa bo'ladi. Endi uchinchi qismi bor. Uni eshitmasa gunohkor bo'ladi. Imom G'azzoliyni kitoblaridan aytyapman sizlarga. Ham dunyoni hamma joyida men buni isbotlayman. Aytyaptilarki, uchinchi qismi bor. Uni aziz avliyolar eshitadigan kuy qo'shiqlar. Aziz avliyolarni qalbi shunday muloyim bo'lar ekanki, ba'zi vaqtda sal durush, sal qo'porroq sezib qolsa, eng mungli ashyotadigan hofizlarni chaqirib olib, eshitib yana dillarini yumshatib olishar ekan. Bularga vojib debdilar. Bular shuni qilmasa gunohkor bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun mana shu qalbimizda ruhimizni ozuqalantiradigan, ma'naviyatimizni ziyoda qiladigan kuy qo'shiqlarni eshitsak, demak, savob bo'lar ekan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Fattohxon akamni oxiratlari obod bo'lsin. Ruhlari shod bo'lsin. Orqalarida qolgan avlod va zurriyotlariga Alloh taolo fayz va barakotli umrlar ato qilsin.